Assalomu alaykum. Biz bu ishimizda uyning patolog qismini, darvozaxonasi va uyning tashqi tomoni karniz patologlarini qildik. Bu oddiy ish, lekin sizlarga manfaatli bo'lishi uchun bir maslahat berib ketaman. Ko'pchilik biladi, bizni vodiy tomonlarida tomni yangi uyni ko'tarishda zardevor ko'tarma qilinadi. Oldinlari bu zardevorga g'isht urib chiqilardi. Endi zamonlar kelib, hamma yo'q rivojlangandan keyin uyning zardevor qismiga yengilroq bo'lishi uchun gipsokarton mahsulotidan qatirish urf bo'ldi. Urfga kirdi. Shuning uchun ko'rib turganingizdek biz ham uyning zardevor qismiga gipsokarton qatirdik. Bu gipsokartonning bir foydasi uyga og'irlik tushirmaydi va g'ishtdan ko'ra yengilroq va tez bitadi. Bu mahsulotning eng katta afzalligi, ayniqsa darvozaxonaga og'irlik tushirmaydi. Oldinlari bu gipsokarton qatirilmasidan oldin darvozaxonalarga, zardevorlariga g'isht urilgan. Shu bois darvozaxonaning to'sinlari ko'p holatlarda egilib ketgan. Shu bilan birga darvozaxonaning tom qismi biroz egilgan. Shuning uchun yangi qurilish qilayotganlar zardevor qismiga, ayniqsa darvozaxonaga gipsokartondan qatirib qo'yganlari ma'qul.